Короче, jo'ralar, sog'lik, salomatlik, ishlamasdan boylik. A bo'pti, jo'nat tashvoraman. O, iPhone'mi? Tabrik, tabrik. 17 mi? Qayerdan olding pulni? Endi, do'stlar, erkak omadi bilan o'ynash bo'lmaydi-da. Hey, a kecha urushtirgan payt bu Tilak aytdi-ku. Ha, Tilakdan bo'ldi ha bu. Ha. Ol, ol deyapman senga. Bugun men tost aytaman. Nima edi? Sog'lik. Bo'ldi, bilaman. Sog'lik, salomatlik, ishlamasdan boylik. Давай, ketdik. Qanday? Pul, moshin, telefon, ey, qanday? Kecha tost hammasini men aytgan bo'lsam. A tostni boshini bu aytdi-ku. Давай, ol-da, ol. Sen вообще gapirmay o'tir. Tushundingmi? Tostni men aytaman. Sog'lik, salomatlik, ishlamasdan boylik, ol, давай. Gap yo'q, gap yo'q. Meni ulim xalqqa foydasi tegadigan katta odam bo'lsin desam, bu katta алкаш bo'lib ketdi-ku. Пошли. Sen sovuqni sovuq demay, qorni qor demay ishlab yursam, sen meni topolmaydi deb o'yladingmi? Kayfali? O'tiraver, hurmatni ham solding. Dadajon, Rossiyadan kelib qanday mani topib oldingiz? Mana senga yuborgan telefonimdan, geolokatsiyadan. Men seni o'qishingga, kvartirangga, uylanishingga pul yuborayin desam, sen tizza bo'yi emas, tomoqqacha yeb ichar qilib ulim. Amak, so'ragan ayb yo'q. Pulni qanday jo'natdim dedingiz? Ismingiz nima edi, G'ulomjon? G'ulomjon. G'ulomjon, men Rossiyada turib Play Marketdan Anjirpay ilovasini yuklab oldim. Rastki nomerimni kiritib, mana buni Uzcard, Humo, Visa kartalarini to'ldirib turdim. Ara-arada mana bu pullarni naqd pul ko'rinishida ham yuborib turdim. Uyda свет, gaz, kommunal to'lovlarni ham to'lab turdim. Eng qulay kurslar faqat Anjirpayda. Aytdim bu narsa aroqqa bog'liq emasligini. Ey, shuni ichaverib, ichaverib, sal qoldi алкаш bo'lib ketaydik. Menga qara, qo'zikalla, ichkilikdan hech kim boyib ketmagan. Dadajon, so'ragan ayb yo'q, bu sariq pishak kim? Endi tur o'rningdan. Tanish, ukang Bobo Patritsiya. Здрасте. Anjir.